Bo'ka tumani Taxta bozorida faqat taxta reykalarimiz, temir mahsulotlari, profil, truba, угольник lar ham sotiladi. Trubalarni 3 xilligi bor, 15liklari gazniki. 10 ming qilib beryapmiz. Bir yettilari, ikki birlari bor 13 ming, mana ular bor 15 ming qalini. 20lik trubalar mana 3 xil. Bir yetti, 2, 2 bir. Narxlari 13 ming, 14 ming, 15 ming, 22 mingga ham bor uch стенка lari. Угольник larni har xil uchliklari bor mana. 12 ming qilib beryapmiz. Ko'p olganga доставка qilib beramiz. Beshligi bor 20 ming. Qalini bor, beshligi 26 qilib beryapmiz. To'rtliklari bor 22 ming, 18 ming narxlari. 25ligi yana gazniki bor 17 qilib beryapmiz chekkaroqda. Mana ulari bor 19 ming beramiz. 32 taligi bor 20 ming. 40 taligi bor 26 ming, 57 taligi bor 30 ming. Bular ikki birlari паровой ga. Qalinlari bor uchlari 45 ming, 35 ming. Hop, aytaman. Mana ulari bor maydasi 1,5 ga 1,5. Bir стенка lar bular 7 ming qilib beryapmiz. Narxini. Endi 4 ga 2 lar bor 15 ming, 3 ga 2 bor 13 ming. Narxlari. Mana bu bor 2 ga 2 10 ming qilib beryapmiz. Qalini yuqasi bor 9 ming. Jo'nab ketaveradi. Armaturalar bo'lsa mana 8ligi bor begoti 3 mingdan beryapmiz. Ko'p olganga kelishamiz. Endi 2 so'm, 3 so'm o'tib beramiz. 10ligi bor 5,5. 18 taligimiz bor. Так, buni 19 ming beryapmiz yuklab. 14liklari bor 8 ming so'm. 11 ming so'mligi bor zavodi, 16ligi bor 15 ming beryapmiz. Mana simlarimiz bor rulon 100 metrdan katok simlar deyiladi. Так, 100 metrni 180 ming qilib beryapmiz. Pachkasini.